Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, fuqarolik jamiyati fanidan siz bilan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzumiz O'zbekistonda fuqarolik jamiyatini barpo etishning ilmiy metodologik nazariy asoslari deya nomlanadi. Ushbu mavzu bo'yicha siz bilan quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi rejamiz fuqarolik jamiyati qurishga doir institutsional o'zgarishlar. Ikkinchi rejamiz kuchli davlatdan kuchli fuqarolik jamiyati sari konseptual tamoyil va uning mohiyati. Üçüncü rejamız fuqarolik jamiyatini shakllantirishda davlatning bosh islohotchilik o'rni. To'rtinchi rejamız O'zbekistonda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish istiqbollari deya nomlanadi. Demak, tarixga murojaat qilamiz. 1989 yili 23 iyunda davlat rahbari sifatida ish boshlagan Islom Abdug'aniyevich Karimov nihoyatda murakkab bir tahlikali davrda respublikada rahbar sifatida keldi va aytish kerakki, bu paytda hali KPSSdan to'liq ozod bo'lmagan KPSS O'zbekistonni mustaqillikka erishishiga g'ov bo'layotgan bir davr edi. Ayni Islom Abdug'aniyevich Karimov eng birinchi bo'lib KPSSdan respublikani ozod qilish borasida sa'y harakatlarini amalga oshirdi va ayni O'zbekiston mustaqillikka erishuvi borasida bizga eng muhim 1990 yil 24 martda respublikadagi prezidentlik lavozimini joriy etilishi, shuningdek ayni mustaqillik deklaratsiyasini qabul qilinishi bu milliy mustaqillikni o'rganish jarayonidagi muhim hujjatlar hisoblanadi va hali bu paytda fuqarolik jamiyati shakllanmagan, umuman fuqarolik jamiyati inson huquq erkinliklari hali shakllanmagan bir paytda Islom Abdug'aniyevich Karimov asosiy e'tiborni inson huquq va erkinliklari, uni manfaatlari va fuqarolik jamiyatini shakllanishga asosiy e'tibor qaratdi. Va bu borada ta'kidlash kerakki, ayni 1991 yil 15 fevralida O'zbekiston Oliy Kengashi O'zbekiston Respublikasida jamoat birlashmalari to'g'risidagi qonunni qabul qildi va demak bu qonun fuqarolik jamiyati institutlarini shakllantirishda muhim voqeliklardan biri sifatida e'tirof etiladi. Shuningdek, hali o'tish davrida, hali O'zbekiston Respublikada paxta yakka hokimligi ayni sovet payti hali o'zini asoratlari bilan bir tarafta orol muammosi va ayni ekologik muammolar ko'ndalang turgan bir paytda o'zini iqtisodiyotini, o'zini yo'lini tanlab olishi, umuman jamiyatni barcha sohalarini isloh qilish lozim edi. Mana bu paytda 5ta tamoyildan iborat o'zbek modeli konsepsiyasi ishlab chiqildi. Demakki, birinchi tamoyiliga ahamiyat bersak, eng birinchi bo'lib ayni iqtisodiyotni siyosatdan to'liq xalos bo'lishi, demak davlat bosh islohotchi bo'lishi, qonun ustuvorligi, o'tish davrida aholini kuchli ijtimoiy himoyalash va bozor iqtisodiyotiga bosqichma-bosqich o'tish ayni jamiyatdagi islohotlarni samarali kechishiga juda amaliy jihatdan muhim ahamiyatga molik bo'ldi. Shuning bilan birgalikda Islom Abdug'aniyevich Karimov ikkinchi chaqiriq Oliy Majlisining 8-chi sessiyasida fuqarolik jamiyati qurish borasida fikr bildirar ekan, eng muhimi kuchli davlatdan kuchli jamiyatga o'tish degan shiorni amalda ro'yobga oshirish masalasiga alohida urg'u berdi va birinchi navbatda davlatni asta-sekin vazifalarini bosqichma-bosqich quyi tizimga, o'zini boshqarish organlari tuzilmalariga o'tkazish borasida, shuning bilan birga nodavlat notijorat tashkilotlarini ayni rivojlanishga respublikada keng imkoniyat yaratib berishga va ularni faolligini oshirishga har taraflama yordam ko'rsatish lozimligiga alohida e'tibor qaratdi. Shuningdek, 2002 yil 29-30 avgustda bo'lib o'tgan ikkinchi chaqiriq Oliy Majlisini 9-chi sessiyasidan fuqarolik jamiyatini shakllantirishda, rivojlanishda muhim ahamiyat kasb etdi.
çıktı. Aynı İslam Tuğan Üç Karimov bu sessiyada fuqaroli cemiyatının asaslarını şekillendirişke dair maruzasıdır. Adaletli demokratik cemiyat kuruşke alohida etibar qaratdı ve malum ki halkımız hiç kaçan adaletsizlikke çıday olmaydı. Her bir iş mezonida adaletini boş mayoq sıfatida o'rnatilishi aynı fuqaroli jamiyatini shakllanishda muhim ahamiyat kasb etishiga doir o'z fikrlarini bilan yanada boyitdi. Shuningdek, ayni 2010 yil 12 noyabrda Islom Tug'anovich Karimov tomonidan mamlakatimizda demokratik islohotlarni yanada chuqurlashtirish va fuqaroli jamiyatini rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqildi va ushbu konsepsiyani 5-chi yo'nalishi fuqaroli jamiyati institutlarini shakllantirish va rivojlantirish deya nomlanadi va ushbu konsepsiyada bir qancha qonunlar qabul qilishni davrni o'zi taqozo etayotganligi masalasiga alohida e'tibor qaratildi, jumladan ijtimoiy sheriklik to'g'risidagi qonunni qabul qilish hozirgi davr kun tartibiga qo'yildi. Shuning bilan birgalikda ayni fuqaroli jamiyatini shakllanishida fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari vakolatlariga mustaqillikni ilk kunlaridan alohida e'tibor qaratildi. Bizga ma'lumki, ayni o'z-o'zini boshqarish organi sifatida fuqaroli jamiyatini shakllanishda mahallani o'rni beqiyos. Shu bois ham mustaqillikni ilk kunlaridan boshlaboq o'zini boshqarish organlarini vakolatini kengaytirish borasida ayni 1993 yil 2 sentyabrda qabul qilingan qonun va undan keyin shu qonunga 1999 yil qo'shimcha o'zgartirishlar kiritildi va ayni O'zbekiston Respublikasining fuqarolar yig'ini raisi va uni maslahatchilari saylovi to'g'risidagi 2004 yilgi qonunga ham o'zgartirish va qo'shimchalarni kiritilishi hamda endilikda ayni fuqarolar yig'ini raislari ularni maslahatchilariga ham tobora munosib fuqarolar ichidan saylanishi uchun ular fuqarolarning ijtimoiy faolligini kuchaytirishdi. Ayni ularning ahamiyati alohida ekanligi kabi masalalarga e'tibor qaratildi. Shuningdek, ayni ushbu konsepsiyada ilgari surilgan qonunlarni aksariyati parlament tomonidan qabul qilingan va ta'kidlash kerakki, ayni fuqaroli jamiyatini shakllanishida parlamentning alohida o'rni bor va buni biz yildan yilga yanada amalda namoyon bo'layotganligini ko'rmoqdamiz. Bu o'z-o'zidan ma'lumki, ushbu konsepsiyada fuqaroli jamiyatini rivojlantirish hamda qonunchilikni rivojlantirish ta'kidlash kerakki, qonunchilikni qonunlarga fuqarolarni hurmat ruhida tarbiyalash uchun eng avvalo xalqqa tushunarli qonunlar qabul qilish ga alohida e'tibor qaratildi va ayni har bir islohot, har bir qonun qabul qilinayotgan qonunlarda avvalo inson manfaatiga e'tibor qaratish lozimligi o'qitirildi va albatta fuqaroli jamiyatini shakllanishi bu insonlarni huquq va manfaatlarini ro'yobga chiqarishi muhim maqsad sifatida e'tirof etildi. E'tibor uchun